Assalomu alaykum. Hududimiz hayotida sodir bo'layotgan muhim voqealar tafsiloti bilan efirda hudud yangiliklari informatsion dasturi studiyada Malika Abdullayeva. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanida koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olishga qaratilgan qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida Beruniy tumani hokimi qarori qabul qilindi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashining 2020 yil 25 martdagi koronavirus infeksiyasi tarqalishiga qarshi qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 91 sonli qaroriga asosan tuman hududida jismoniy va yuridik shaxslarga tegishli bo'lgan avtobus, mikroavtobus, yuk va yengil avtotransport vositalari, shuningdek, velosiped, skuter va mototransport vositalarining harakatlanishini vaqtincha to'xtatish haqida Beruniy tumani hokimi qarori. 1. Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashining 2020 yil 25 martdagi koronavirus infeksiyasi tarqalishiga qarshi qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 91 sonli qarori ijro uchun rahbarlikka olinsin. 2. Tuman hududida koronavirus infeksiyasining tarqalishini oldini olish, fuqarolarning sog'lig'ini saqlash maqsadida jismoniy va yuridik shaxslarga tegishli bo'lgan avtobus, mikroavtobus, yuk va yengil avtotransport vositalari, shuningdek, velosiped, skuter va mototransport vositalarining harakatlanishi karantin davrida vaqtinchalik to'xtatilsin. 3. Harakatlanishga ruxsat etilgan ayrim avtotransport vositalari ilovaga muvofiq tasdiqlansin. 4. Tuman ichki ishlar bo'limi Abdirovga tuman hududida jismoniy va yuridik shaxslarga tegishli bo'lgan avtobus, mikroavtobus, yuk va yengil avtomobil transportlari hamda velosiped, skuter, mototransportlarni harakatlanishini nazorat qilib borish topshirilsin. Karantin davrida talablarni buzgan jismoniy va yuridik shaxslarga tegishli bo'lgan avtobus, mikroavtobus, yuk va yengil avtotransport vositalari, velosiped, skuter, mototransport vositalari jarima maydoniga qo'yilishini ta'minlasin. Chegaradosh tumanlar bilan kirib chiqish yo'llariga hamda tuman markaziga nazorat kirish chiqish postlarida kuchaytirilgan tartibda nazorat o'rnatilishini ta'minlasin. 5. Qoraqalpog'iston Respublikasi teleradio kompaniyasi tuman muxbiri Yaxshimov hamda tuman hokimligi axborot xizmati Urazova ushbu qaror mazmun mohiyatini fuqarolarga yetkazilishini ta'minlasin. 6. Mazkur qaror tuman xalq minbari gazetasida rasmiy e'lon qilinsin hamda tuman hokimligi rasmiy veb-saytiga joylashtirilsin. 7. Ushbu qaror ommaviy axborot vositalarida e'lon qilingan kundan boshlab kuchga kirsin. 8. Ushbu qarorning bajarilishini nazorat qilish tuman hokimining yoshlar siyosati, ijtimoiy rivojlantirish va ma'naviy ma'rifiy ishlari bo'yicha o'rinbosari Reymbayev zimmasiga yuklatilsin. Beruniy tumani hokimining 2020 yil 8 aprel kungi 877 sonli qaroriga muvofiq karantin davrida Beruniy hududida harakatlanishga ruxsat etilgan avtotransport vositalari. 1. Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengashi va Vazirlar Kengashi raisi va ularning o'rinbosarlari, hokim va uning o'rinbosarlari xizmat avtotransportlari. 2. O'zbekiston Respublikasi Xalq qabulxonasi, O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining tadbirkorlar murojaati ko'rib chiqish qabulxonasi, Davlat xavfsizlik xizmati, sud, prokuratura, soliq inspeksiyasi, Davlat bojxona posti, qo'riqlash, ichki ishlar bo'limi, adliya bo'limi, notarial idoralar, favqulodda vaziyatlar bo'limi, shuningdek, ushbu tashkilotlarda xodimlarning shaxsiy avtotransport vositalari. 3. Korxona va tashkilotlarning aholiga xizmat ko'rsatish avtotransportlari. 4. Tijorat banklarining aholiga xizmat ko'rsatish avtotransportlari. 5. Aholiga kommunal xizmat ko'rsatish korxonalarining avtotransport vositalari. 6. Respublika inkassatsiya xizmati davlat unitar korxonasi avtotransportlari. 7. Chet el davlatlarining diplomatik vakillari va xalqaro tashkilotlarning xizmat avtotransportlari. 8.
O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyati temir yo'l uzeli va ularning tizimiga kiruvchi korxona va tashkilotlarning xizmat avtotransportlari. 9-chi aloqa xizmatini ko'rsatuvchi tashkilotlar O'zbekiston pochtasi aksiyadorlik jamiyati O'zbek Telekomga tegishli xizmat avtotransportlari. 10-chi dafn marosimlarida xizmat ko'rsatuvchi maxsus avtotransport vositalari. 11-chi yo'l patrul xizmati avtomobillari yordamida kuzatilib borayotgan avtotransport vositalari. 12-chi mavsumiy qishloq xo'jaligi mahsulotlari va dori-darmonlar yetkazib beruvchi N1, N2, N3 toifadagi jismoniy shaxslarga tegishli shaxsiy avtotransport vositalari. 13-chi tumanda g'alla tarbiyasi, paxtachilik fermer xo'jaligi boshlig'i, yakka va xo'jalik balansidagi qishloq xo'jalik texnikalari. 14-chi tumanda joylashgan taksi kompaniyalariga bekitilgan avtotransport vositalari, oziq-ovqat yetkazuvchi xizmati bilan shug'ullanuvchilar. 15-chi tuman markazidan olis hududlarda yashovchi fuqarolarning yashash joyiga tuman hokimining farmoyishiga asosan oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazib beruvchi yakka tartibdagi tadbirkorlarning avtotransport vositalari. 16-chi fuqarolarga kechiktirib bo'lmaydigan tez tibbiy yordam ko'rsatish bilan bog'liq inson hayotiga xavf tug'dirayotgan hollarda tibbiyot muassasalariga borayotgan va undan qaytayotgan avtotransport vositalari. 17-chi tashkilotlarning mas'ul xodimlari xizmat vazifasini bajarishda o'zlariga tegishli shaxsiy avtotransport vositalaridan foydalanishga ushbu tashkilotlar tomonidan ruxsat beriladi. Ruxsatnomada avtotransport vositalarining taniqlik belgilari ko'rsatiladi. Ushbu ruxsatnoma xizmat guvohnomasi bilan birgalikda taqdim qilinganda haqiqiy hisoblanadi.